Bu tasvirda Farg'ona viloyatining O'zbekiston tumanida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi aks etgan. Ushbu yo'l transport hodisasi yo'llarda mavjud qoidalarga amal qilmaslik oqibatida qasddan sodir etilmagan, to'g'rirog'i kutilmagan falokat sabab bo'lgan hodisaga. Qayd etilishicha 61 yoshli haydovchi O'zbekiston tumani Oqtepa mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tgan 4B 154 Qo'qon Mingtut aeroport avtomobil yo'lining 21-kilometrida o'ziga tegishli Lacetti rusumli avtomashinani boshqarib ketayotib, sog'ligi yomonlashgani sababli qarama-qarshi yo'nalishga o'tib ketadi. Natijada Dang'ara tumanida istiqomat qiluvchi haydovchi yo'lning qarama-qarshi tomonidan o'z yo'nalishida kelayotgan boshqa transport vositasi bilan to'qnashib, yo'l transport hodisasini sodir etgan. Lacetti rusumli transport vositasining haydovchisining to'satdan sog'lig'i yomonlashganlik sababli yo'lning qarama-qarshisiga harakatlanib chiqib yuboradi. Natijada qarama-qarshidan kelib turgan transport vositasi bilan to'qnashuv sodir etadi. Lacetti rusumli transport vositasining haydovchisi voqea joyida vafot etadi. Hozirda tergovga qadar dastlabki surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Yo'llar xatarli manzil, kichik bir xato, katta ko'ngilsizlik, hatto o'lim bilan bog'liq holatlarga sabab bo'ladi. Shu o'rinda yurtdoshlarimizga eslatmoqchimiz. Avtomashina boshqaruviga o'tirishdan avval nafaqat transport vositasi, balki o'zingizning salomatligingiz ham joyida ekaniga e'tibor qarating. Temir otga mingach kutilmaganda xuruj qilgan xastalik o'zingiz yoki o'zgalar hayotini xavfda qoldirishning ehtimoli katta. Yo'lingiz hamisha bexatar bo'lsin.